Kino ko'rib o'tgan odam nima kino ko'rganini esdan chiqarib yuboradi. Eti bo'lmaydi, dash gapirishga ham odam uyaladi. Reklama ko'ryapsiz, faqat kino qo'yaryapti. Javobgarligi bor. Ayollarni haqoratlatdi. O'shani ko'rsatmasa ham bo'ladi, lekin. Nima bu? Buvi deb so'rab savol berishyapti-da. Soxta dorilar ham ko'payib ketdi. Reklama qilmoqchi bo'lgan mahsulot to'g'risi to'g'ri aniq ma'lumot yetkazib berish kerak. Qizlarimizda qanaqadir kiyimlar bor ekan, shularni reklama qilyapti. To'g'risini aytaymi? O'zbek kanallari nima uchun? Reklama marketingning asosi. Bugungi kunga kelib ommaviy axborot vositalarida efirga uzatilayotgan reklamalarning aksariyati talab darajasida emas. Bu haqda xalqimiz turli xil fikrlarni bildirmoqda. Aytish joizki, turli xil energetik ichimliklar, dori vositalari haqidagi uzundan-uzoq reklamalarni ko'rib, xalqimizning ko'ngli sovigan. Xo'sh, bugungi kunga kelib reklamalarga qo'yilayotgan talablar qanday? Bu haqda birgalikda bilib olamiz. O'zbekiston Respublikasi reklama to'g'risidagi qonunga ko'ra, o'sha reklama beruvchi, tayyorlovchi va joylashtiruvchi javobgarligi bor. Bularda o'sha reklama beruvchi reklama o'zi reklama qilmoqchi bo'lgan mahsulot to'g'risida to'g'ri aniq ma'lumot yetkazib berishi kerak. Reklama tarqatuvchi joyi va vositasiga javob beradi, agar boshqa shartlar shartnomada ko'rsatilmagan bo'lsa. Ommaviy axborot vositalarida efir uzatilayotgan reklamalarga biz qanaqa talab darajasidamiz deb o'ylaysiz? Ommaviy axborot vositalarida beriladigan reklamalar, men to'g'risi televideniyani juda ko'p kuzatmayman. İnternette aytadigan bo'lsak, internetda keraksiz reklamalar ham ko'p beriladi. Endi ruxsat masalasini oladigan bo'lsak, misol uchun ko'p yoshlar tarbiyasiga ta'sir qiladigan reklamani kamaytirishsa yaxshi bo'lardi. Ya'ni unga ruxsat berishmasa yaxshi bo'lardi. Televideniyada ham ko'p reklamalarni kam ko'rsam ham reklamani ko'p ko'raman. To'g'risi o'shaning uchun reklamani me'yorda qo'yishsa yaxshi bo'lardi. To'g'risini aytsam, juda onchalik emas. Ba'zi reklamalar haddan ziyod uzoq bo'ladi. Agar kino ko'rayotgan odam nima kino ko'rganini esdan chiqarib yuboradi. O'sha reklamalar sonini kamaytirsa yaxshi bo'lardi. Dorilar reklamasi ko'payib ketgandi. Faqat dori-darmon apteka bo'lib ketgan hamma yo'q. Qaysi reklamani oila davrasida ko'rish umuman to'g'ri kelmaydi deb hisoblaysiz? Ko'p reklamalarni aytish mumkin. Juda ham ko'p. Ayniqsa yosh bolalarning orasida ko'rib bo'lmaydiganu. Ko'pda xullas. Eti bo'lmaydi, dash gapirishga ham odam uyaladi. Reklamalar to'g'risi juda ham ko'payib ketdi. Menimcha odamlar televizorda hozir faqat reklama ko'ryapti-da. Hozir orada reklama ko'ryapmiz, faqat kino qo'yibyapti. Shunisi yaxshi emas-da. To'g'risini aytayman. O'zbek kanallarini umuman ko'rmayman. Umuman ko'rmaysiz. Yo'q. Reklamalari ham yoqmaydi. Endichi hozir eta olmayman. Sovunlarni reklama qilishyapti-ku, masalan, o'sha bizani nimalarimizga to'g'ri kelmaydi. Qisqartirib olishgan, baribir ham to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Reklama ko'p ko'rmaymiz. Sababi televizor ko'rishga o'zi hozirgi vaqtda vaqt ham qolyapti. Shuning uchun aniq bir fikr ayta olmayman. Ayollarni tahoratlatdi. O'shani ko'rsatmasa ham bo'ladi, lekin. O'g'il bolalar ham ko'ryapti o'shani-da. Voy, nima bu? Buvi deb so'rab savol berishyapti-da. O'shaning uchun o'shana qalani sal endi. Azgina madaniyatimizdan sal nimaroqmi? Endi ko'proq mana bu hozir qizlarimizda qanaqadir kiyimlar bor ekan, shularni reklama qilyapti. Maxsus qo'llanmalar reklama. Bu narsa menimcha ko'rib bilmayman davrasida, o'ylanib davrasida. Zararli mahsulotlarning reklamalari ham chiqyaptimi? Hozircha ko'zim tushmadi unchalik bu narsalarga. Qaysi mahsulot reklamasi ko'p ko'rdingiz shu paytda? Endi qaysi mahsulotligini bilmayman, lekin ko'p ko'raman to'g'risi. Endi aynan qaysiligini ayta olmayman. Dorilar reklamasi ko'payib ketdi-da. Bu soxta dorilar ham ko'payib ketdi. Ko'p ko'rganmiz, ishlashga ham chaqirganda soxta dorilar reklama agentligida. Bu soxta bo'ladi-yu, lekin nima dedi? Reklama qo'yganiga odamlar oladi ishonib. Shu dorilar reklamasi kamayib ketdi. Agentlik tomonidan 2021 yil mobaynida 27 mingga yaqin o'rganishlar o'tkazilgan bo'lib, shundan 15486 ta holatda turli kamchiliklar aniqlangan va ularning barchasi tezkorlik bilan bartaraf etilgan. Agentlik tomonidan reklama qilishni qonun bilan taqiqlangan yoki cheklangan mahsulotlar, tamaki, elektron sigaretalar, energetik ichimliklar, alkogol, pivo, qimmor va tabakalchilikka asoslangan boshqa o'yinlar reklamasi bo'yicha aniqlangan holatlar
bartaraf etilishi ta'minlandi. Misol uchun ommalashib borayotgan totalizator va bukmekerlik faoliyati reklamasi. Ma'lumki, bugungi kunda respublikamizda totalizator va bukmekerlik faoliyatini amalga oshirish va bunday xizmatlarni reklama qilish noqonuniy hisoblanadi. Shu maqsadda o'tkazilgan 1105 ta o'rganishlarda 102 ta holatda bunday xizmatlarni reklamasi aniqlangan va ularni barchasi bartaraf etilgan. Nafisa Qurbonova, Salimjon Alimov, Jo'rabek Achilov, Makon telekanali uchun maxsus.